mening ma'lum bir miqdorda aylanmada pulim bor ushbu pul har doim ham bir xil miqdorda turmay balki o'zgarib turadi ya'ni yil davomida u zakot beradigan miqdordan chiqib ham ketadi shu puldan zakot berishim shartmi bu demak umumiy pulni qay hajmda qandoq ekanligiga bog'liq bo'ladi agar o'sha aylanmadagi pul savol egasining hojati asliyasidan tashqarida ya'niki hojati asliya kundalik hayotiga ketadigan sarf xarajatdan ortiqcha bo'lgan bo'lsa va shar'iy nisobga yetgan bo'lsa hozirgi mana bu ramazonda shar'iy nisob deb olti yuz qirq ming so'mni belgilandi va o'sha miqdorga nisobga yetganidan so'ng bir yil aylanib o'tgan bo'lsa ana bunda u pul aylanyaptimi yoki joyida turibdimi baribir zakot berish farz bo'ladi ana shu narsani yaxshi o'rganib olish kerak agar <laughs> nisobga yetmagan bo'lsa ya'niki shar'iy miqdordan kam bo'lsa berilmaydi yoki nisobga yetganiga bir yil to'lmagan bo'lsa ham berilmaydi yoki kundalik hayot sarfi xarajatlarga ketib turgan ishlatilib turishi lozim bo'lgan bo'lsa ham undan ham berilmaydi aks holda demak avvalgi aytganimizdek zakot berish lozim bo'ladi inshaalloh zakoti berilgan mol poklanadi va alloh taolo tomonidan baraka ato qilinadi nihoyatda yaxshi bir egasiga foyda keltiradigan molga aylanadi